assalomu alaykum kanalimiz obunachilari agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz подписаться va layk tugmachasini bosib qo'ying demak bugun biz sizlarga bolani sutdan qanday chiqarish mumkinligi haqida ma'lumot berib o'tmoqchimiz demak bolani ko'krakdan chiqarish imkon qadar osonroq kechishi uchun asta sekin uni sutkasiga bir ikki marta faqat ertalab va kechqurun emizishingiz kerak ya'ni bola kun davomida emishni talab qilmasligiga erishish kerak demak bu holda bola bir necha kecha boshqa oila a'zolari bilan yotishi kerak masalan bobosi buvisi yoki qaynukangiz qaynakangiz yoki boshqa jiyaningiz bilan ya'ni yotishi kerak mana <laughs> shunday holatda bola sizni ya'ni esdan chiqarib emish ham esdan chiqadi demak ushbu uslubning afzalliklari haqida endi ma'lumot berib o'taman birinchi afzalliklari bola ona suti hidini sezmaydi ikkinchi afzalliklari otasi yoki buvisi uni tinchitib ovutib unga suv yoki kompot berishi mumkin o'sha emaman şey deyayotgan paytida keyingi afzalligi ona bolani sutdan chiqarish yoki uni ko'krakka qo'yish tanlovi orasida arosatda qolmaydi va yana bir ma'lumot agar sizning chaqalog'ingiz har bir ovqatlanishdan so'ng sizni emishga o'rganib qolgan bo'lsa unda emizishni keskin to'xtatish bolaga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin va hatto isteriyaga olib kelishi ham mumkin demak bu holda dan ajratish usuli boshqacha bo'ladi ya'ni bir muncha vaqt davomida oldin bolani kunduzi emizasiz keyin esa uni e'tiborini mazali sharbat kompot toza suv bilan chag'litishingiz kerak shundan so'nggina bolani kechki emizishdan ya'ni chiqarish ham mumkin bo'ladi bundan tashqari boshqa tavsiyalar ham mavjud do'stlar birinchi tavsiya emizish odatini o'zgartiring demak bola uchun odatiy bo'lmagan sharoitlarda emizing masalan o'ng tomonga yon boshlab emas chap tomonga yon boshlab emizing yoki bo'lmasa, emizish vaqtlariga o'zgartirish kiriting va uchinchi tavsiya esa atir upalardan foydalaning har xil atir upalardan ya'ni bola o'rgangan hidlarni sezmasa begona sirab kamroq ema boshlaydi shunday qilib do'stlar bolani sutdan chiqarish haqidagi ma'lumotlarimiz shundan iborat edi o'zingizni va o'zgalarni sog'ligini asrang salomat bo'ling do'stlar